Mana shu yerga nimadir joylashtirishim kerak. Juda ham bo'sh holatda turibdi. Nimadir qo'yishim kerak. Bilmadim aylan nima qo'yishimni, lekin bir tomondan juda ham pastga o'xshayapti. Qaranglar. Tepa 2 qator, past 3 qator. Tepani kattalashtirmasam bo'lmaydi. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men yana o'sha Jo'xa. Va sizlar meni yangi videoyimga xush kelibsizlar. Albatta, Jigarlar kanaliga tez obuna bo'linglar, chunki men barcha kanallarimda tezroq 1000 tadan obunachi to'plashim kerak, chunki YouTubedan daromad qilishning yagona usuli shu. Qaranglar, sizlarga o'rgataman. Pastda obuna bo'lish degan tugma turibdi. O'sha bitta bosasizlar, 3 ta kanal, 3 ta yoki 4 ta kanal chiqadi. Hammasiga bittadan obuna bosasizlar, like bosasizlar, videoni oxirigacha kuzatasizlar. Tamom, sizlardan hech qanaqangi stop. Orqamda qanaqa mashina turibdi? Stop. Mayli, like bosib turinglar. Orqamga ko'ryapsizlarmi? Telefonimni joylashtirib olganman, cho'tki bo'lgan. Qanaqadir mashinalar turibdi orqamda, g'aroyib. Hozir borib ko'ramiz. Qanaqa mashina? Ferrari, Audi, buni bilmadim nomini. Yana bitta Audi. Wow. Qayerdan kelib qoldi ekan? Men brat biladi qayerdan kelganini. Assalomu alaykum bratan. Va alaykum assalom. Keling, nima xizmat? Bitta narsa meni qiziqtiryapti. Mana mashinalar qayerdan kelib qoldi? Bu mashinalarni men olib keldim. Siz qayerdan olib keldingiz? Avtosalondan karishni. Bularni sochish ko'p kelganmiz. Yo'q, mana shu ko'rgazma turadi prosta taksi. Da sotaman deb kelgandim keyin. Qizishmang, brat. Qanchadan bularni narxini aytmaysizmi? Olasanmi, olmasang vaqtimda olma. Yo, olmayman, prosta so'rayman, ketaman qaytib. Olamanda olish uchun so'rayapman. Olmasang aytmayman-da narxini. Buni o'yin qilma menga. Ayting, olaman. Ferrari 7 stak dollar, Audi'lar 5 stak dollardan, o'rtadagi sariq mashina 7 stak dollar. Xullas, shunaqa. Bo'pti. Men pullarimni olib kelay unda. Bo'pti, mayli, tezlash. Agar olmasang ko'rasan mendan. Olishga harakat qilaman, lekin to'g'risini aytsam olmayman, chunki pulim yo'q. Aldadim bratanda. Eshitdim gapingni. Voy yaramas aldoqchi. Nimaga aldading? Bratan, uzr. Pulim yo'q, nima qilayman? Endi pul topishim kerak qayerdandir. Mayli, hozir polzimni yig'ishtirib ola qolay, boshqasini keyin o'ylab ko'raman, balki qayerdandir pul toparman. Hozir menda atigi 1000 dollargina pulim bor. Ya'ni bir stakning bir necha bir qismi. Ya'ni 7 stak, 5 stak eng arzon mashina ham. 5 stak dollarni men qayerdan topaman? Bu topish qiyin problema-ku. Mayli, hozircha mana shu atrofdagi nima edi? Polzlarni yig'ishtirib olsam, boshqasi bekor. Chunki polzimdan foyda menga. Bu unaqangi mashinalarni aqim bilan yurganimdan foyda yo'q menga. Voy, bitta chirik kartoshka bor ekan. Uloqtirish kerak buni. Misol 3 ta. Va onalarni ko'rsin, 3 ta ham chirik tushadimi? Oho, bor hosil chirib ketibdi-ku. Quritishibdi shekilli polizga. Bu yerni dorilatishim kerak. Ya'ni o'zim dorilashim kerak. Kimgadir dorilatmayman, chunki kimdirga dorilatadigan bo'lsam, kimdir mendan pul oladi. Pulim yo'q hozir. Men pul topishim kerak, mashina olishim kerak, chunki udar mashinalar kelgan deyishyapti. Ya'ni olib kelishibdi. Hozir o'sha mashinalardan birorta normalrog'ini sotib olmasam bo'lmaydi. Lekin hali hamon pulim yo'q. Aytgancha bugungi hosilda qishloq meriga olib borib berishim kerak, chunki 4-hosil soliq sifatida qishloq meri eshik qaniydi? Qishloq meriga beriladi. Tak, bilasizlar, oldingi videolarimni ko'rgan bo'lishinglar kerak. Men har doim qishloq meriga olib borib topshiraman hosillarni. Hozir ham aytib topshirishim kerak. Mer doimgidek uyida. Assalomu alaykum janob mer. Va alaykum, Jo'xa, qaniysan, yaxshimisan? Yaxshi, o'zingiz ham yaxshimisiz janob? Bo'ladi, rahmat. Nima gaplar, nima ish qilib yuribsan? Hech ish yo'q. Men narsalarni olib kelgandim, 4-hosilni. Bo'ldi, xonaga kiritib qo'y. Eshitdingmi? Seni uying orqasiga avtosalonchi kelibdi. Eshitganim yo'q, ko'rdim brat. Rostmi? Rostdan. O'shandan mashina olmoqchi edim, lekin to'g'risini aytsam o'zimda pul yo'q, o'shaning uchun ola olmadim. Qayerdandir pul topolsam olishga harakat qilaman. Bitta zo'r, reja bor. Qanaqa reja? Menda pul bor. O'sha pullarni olganda sandig'imda turibdi. Bor, bitta mashinani sotib ol. Keyin menga haydovchilik qilasan. Men evaziga senga oylik beraman. Keyin oylikdagi pullarni yig'ib turib yana bitta o'zingga mashina sotib olasan. Rostdan dahshat reja. Bo'pti, hozir men mana bu narsalarni ichkariga joylashtirib chiqib olay. Tak, 1 2 3 4 yaxshi. Pullarni olish kerak. Tak, pullarni olamiz hammasini. Tak, normal. Tak, buni endi ikkitasini bu tomondan olib qo'ysam, tak, yaxshi bo'lardi. Bo'ldi, hammasi joyida. Janob, pullarni oldim. Hozir borib bitta Ferrari mashina olib kelaman, bo'ladimi? Bo'ladi, lekin Ferrariga ikkalamiz sig'maymiz-ku. U Ferrariga faqat bir kishi ketadi-ku. To'g'ri aytasiz. Mayli, unda o'zingiz haydaysiz. Mayli, Ferrari olib kela qol. Men ustiga chiqib minib yuramanmi yoki biror ilojini topamiz. Ferrari olib kela qol, chunki Ferrari chiroyli va qimmatbaho mashina.
Ha, to'g'ri aytasiz. Bo'pti, bratan. Men borib unda Ferrari olib kelaman. Ferrari jon qayerda ekan? Ferrari jon mana. Joningdan. O'zim voy, mana chirik kartoshkalarni shu yerga tashlagan ekanman. Nicheva. Xo'p, yo onalarni ko'rsin. Xo'sh, mana bratan, assalomu alaykum yana bir bor. Aytdim-ku, olaman deb ishonmaysiz bo'lsa. Kechirsin. Voy, tegma iltimos. Tegma, urmayman san bo'ldi iltimos. Tegma. Voy, yaramas. Вообще, bratan ko'zi qonga to'lgan brat ekan-ku. Ko'rdinglarmi? Nima qilib tashadi? Urib, hoppo, mana bu yoqqa kelganmi? Brat. Voy, yaramas, ketdi qaytib joyiga. Bu bratan cho'ta chatoq chiqdi-ku. Bratandan mashina olmoqchi edim, shoshma. Tegmasmikan endi? Brat, iltimos, menga tegmang, xo'pmi? Men mashina olmoqchiman prosta. Asabimga tegma shu uchun. Asabimga tekkaning uchun urdim. Ha, bo'ldi, uzr. Sakramang, bir joyda turing. Asabim buzilsa sakrayman. Pul sandiqqa solib ketaver. Ha, mayli, bratam. Tak, 1 2 3 4 5 6 7 mana Ferrari'ni olib ketaman. Davay, bo'pti. Pullarni sanay, to'xtab tur. Tak, 1 2 3. Bo'ldi, ketaver. Ha, mayli, bratam. Ta, yaxshi. Bratan yomon chatoq chiqdi, ko'rdinglarmi? Urib boshlaydi o'zicha. Mayli, nichivo. Tak, Ferrari'ni hozir qishloq merining uyini yoniga haydab borishim kerak, lekin qishloqning narigi tomonidan aylanib kelaman bu yerda. Yo'llar juda ham tor, siqmaydi bu mashina. Tak, mana shu yerdan o'tkazib borsam, menimcha borsam kerak. Bu yerdagi yo'llar ham juda ham tor ekan. Xo'sh, mana shu yerdan bir amallab o'tkazib ketamiz. Do'konning oldidan o'tyapman. Va men ko'rgan odam ashye takoy bo'lar ekan, qimmatbaho mashina minar ekan deb o'ylasin. Tak, yo'q, menga odamlarning gapini qizig'i yo'q, unaqa deb o'ylash shart emas. Tak, mana shu yerdan chiroyli garaj qursa kerak. Qoch urib ketaman. Va qoch deyapman men senga. Qoch, gapga tushunmas ekansan. Mayli, yoningga qo'yib qo'yaman mashinani. Qoch, urib ketaman dedim-ku sani. Tak, bratanlar, karoshda hozir 2 stak dollar ortib qoldi. Buni men merga bermayman qaytarib, chunki o'zimga ham qanaqadir foyda qolishi kerak-ku. Tak, o'zimda turadi paka. Tak, hozir merni yoniga kirib chiqamiz. Janob mer, men mashinani olib keldim. Olib keldingmi? Ha, olib keldim. Mayli. O'sha joyga hozir garaj qurasan chiqib. Bo'ldi, garaj quraman hozir. Senlar mashinaga garaj qurasanlarmi? Bu mashinani men hozir o'g'irlab ketaman. Hech qanaqasiga garaj qura olmaysanlar. Ha, yaramaslar. Tak, mashinani bir amallab ochamiz va uni minib olamiz. Endi buni bir amallab bu yerdan olib chiqib ketishim kerak. Tak, juda ham g'alati mashina ekan, lekin ammo juda ham tez yuradi, chunki bu Ferrari. Ferrari'ning asl narxi 5 million dollardan yuqori belgilangan. Va menda 5 million dollar pul bor degani bu degani. Endi esa bu yerdan qochib ketaman. Tak, tezroq haydashim kerak. Voy. Janob mer, hozir borib uyimdan taporimni olib kelaman va o'sha garaj qurishni boshlayman. Davay, tezlash. Bo'pti, bratam. Tak, eshikni yopamiz, ochamiz. Tak, uyim qayerda edi? Tak, do'konchi bratam turibdi-ku, mayli, bratanga qaramaymiz. Uyim qayerda edi? Uyimni yo'qotib qo'ydim-ku. Ha, mana bu yoqda edi uyim, aytgancha esimdan chiqib ketdi, qaranglar. Tak, bratanlar, kechirasizlar, uyimga ketyapman. Tak, asta juda ham asta harakatlanishimiz kerak. Xo'p. Ana endi tapor olamiz. Daraxtdan qurmoqchiman, chiroyli qilib garajni. O'shaning uchun birinchi o'rinda daraxt olib kelish uchun taporni olish kerak. Taporni olgandan keyin esa tak, boramiz o'rmonga, olamiz daraxtni, keyin esa asta garaj quramiz. Birinchi o'rinda nechta Stop. Mashina qani? To'xtanglar, merdan so'raylik. Janob mer, mashina qani? Mashina? Bilmayman, sen bilasan. Sen qayerda yurganding-ku? Men uyingizni orqasiga qo'yganim yo'q-ku. Bilmadim, qara, yo'qot. Balki kimdir o'g'irlab ketgandir. Qara, izla, tez top. Bo'ldi, brat, hozir topaman. Axir u 5 millionlik dollarlik mashina, juda ham topishim kerak. Qayerga ketdi ekan? Qayerga yo'q bo'ldi? Qayerga ketdi? Men daraxt olib kelaman deb turgandim o'zi. Mana bu yerda qizil qanaqadir narsa ko'rindi. Mana mashina. Bu yerga qanaqasi kelib qoldi? Avariya bo'lganmi? Voy, mer mana bu holatini ko'rsa yeb qo'ysa kerak meni. Bosh yetmay turganda. Tak, nima qilaman? Voy, nima qilyapsan? Siz kimsiz, brat? Men karochi o'g'riman. Tushundingmi? Mashinani o'g'irlagandim. Afsus, ko'rib qo'ydim. Menga qara, o'g'ri bo'lsang hozir borib merda aytib kelaman. Yo'qsa yaxshilik kutma mendan. Yo'qol qishloqdan. Bo'pti, ketdim, aytma faqat. Yo'qol, qarab turaman. Ketmasang ko'rasan, men o'ldiraman izingdan borib. Bo'pti. Oho,
haydashni bilmasa o'g'irlab nima qiladi? Jinnimi bu o'g'ri? Men tushunmadim. Mayli. Tak, endi men daraxt avval nima desam ekan. Короче, daraxt olib tashlash kerak, keyin haydab chiqib ketsak bo'ladi. O'zi как раз daraxt kerak bo'lib turibdi garaj qurishim uchun. Xo'sh, okey. Menimcha endi haydab chiqib ketsam bo'ladi. Tak, asta. Tak. Bunaqasiga emas. Tak, mana shunaqasiga haydasam, to'g'ri haydar ekanman. Tak, buramiz. Xo'sh, drift qaranglar. Wow, driftni baholab ketinglar kommentariyaga. Mana cho'tki chiqdi, ko'rdinglarmi? Ay! Drift qilamanmi? Kep mana. Voy. Obbo. Dabdalasini chiqardim. O'zi mashinam bir marta avariya bo'lgani yetmaganda yana avariya qildim. Bu qaysi bir ratda uy edi bu. Uy to'g'rilab endi sozlab ketishim kerak. Tak, qanday to'g'rilab ketamiz? Bloklar bor bizda axir. Tak, bloklarni qo'yamiz. Bu yerga yo'q, bu yerga bunaqa blok qo'yishim kerak emas. Mayli. Qanaqa bo'lsa ham shu yerni sozlab ketsam bo'ldi-ku, bloklarni qo'yib chotki bo'ldi, normal. Hozir bu mashinani tak, merni uyini yoniga ketaman, keyin o'rmondan daraxt olamanda olib borib garaj qurishni boshlayman. Xo'sh, asta buramiz va mana shu yerdan to'g'ri haydab borish kerak. Iltimos qochinglar. Oy, yaramas, qoch, hozir ham sen shu yerda turganding. Xo'p, bo'ldi, mana shu yerda turadi. Juda ham chiroyli mashina, buni qaranglar. Wow, prosta wow deydigan mashina, buni qaranglar. Onasini ham menga shunaqa bitta mashina kerak. Ferrari. Narxi $5 million turadi. Yo, dahshat. Короче, uyimdan emas, o'rmondan daraxt olib kelishim kerak. Uyimdan taporimni olib kelgandim. Tak, telefonim qani? Mana soatni ko'ring, necha bo'libdi. Oho, kech bo'lib ketdi. Tezroq harakat qilmasam bo'lmaydi. Tak, tez harakat qilishim kerak. Qayerdan daraxt olsam ekan,